Bir mashinamiz matta turibdi. Hamma o'rib olgan. Voqealar markazda turibmiz. Bular nomer taqishmas ekan, xohlagandek yuraverar ekan mana. Hech qaysi birda nomeri yo'q. Afg'onistonda hech qanaqangi yo'l belgilarini ko'rmayapman da men haligacha. Yo'l kimniki, kim kimga yo'l berish kerak, mana shunaqa probka bo'lib turaverar ekan. Mana. Bu yerda hech qanaqa yo'l belgisi yo'q. Bu tomonda ham yo'q. Thank you.